O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 2-fevraldagi madaniyat va san'at sohasini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 112-sonli qarorini Xorazm viloyat musiqa drama teatri jamoasi mamnuniyat bilan qarshi oldilar. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan ushbu qaror yangi O'zbekistonning madaniyati va san'atining yuksalishida soha mutaxassislari san'at ahlining ruhiyatini ko'tarib yanada shijoat bilan ishlashga da'vat qiladi. Biz qarorda belgilangan chora-tadbirlarda milliy ohanglarimizni keng targ'ib qilishga, yoshlarni musiqiy savodxonligini rivojlantirilishiga qaratilgan asosiy e'tibordan juda xursandmiz. Ta'lim muassasalari milliy cholg'u asboblari bilan ta'minlanadi. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan transport vositalari bilan ta'minlanadi. Hududlarda madaniyat karvoni shaklida konsert tomosha tadbirlari o'tkaziladi. Badiiy jamoalarning, teatrlarning ijodiy gastrol safarlari belgilangan. O'zbek xalqining milliy madaniyati va san'atini targ'ib etuvchi quyidagi tanlovlar joriy etiladi. Musiqa chalg'ularida eng yaxshi 100 ta ijro. Eng yaxshi 100 ta milliy qo'shiq. Teatrlarda sahnalashtirilgan eng yaxshi 50 ta spektakl Madaniyat vazirligining hay'ati qarori bilan rag'batlantiriladi. İcra etilgan asarlarning mualliflik huquqlariga e'tibor qaratiladi. Teatrlarda sahnalashtirilgan 40 ta yangi spektakllarga davlat buyurtmalari beriladi. Madaniyat va san'at sohasidagi ijodkorlarni har yili bir marta mukofotlash maqsadida Madaniyat va san'at milliy mukofoti ta'sis etildi.